yoshligimda mana bir programma istidim-da. Keyin yonimdagi endi bolalar hammasi o'zida ularga qarab oyim aytardi, shu narkomanlarga qo'shilib qolding menimcha derdi. Chunki ularda nega sochi, anaqa bir yuvish turishi haqiqatan kinolarda ham ko'rsangiz, amerikan kinolarida narkomanlardan farqi yo'q-da bu anaqa programmalarda. Lekin shu taqqosda bitta tagida gap ham bor. Haqiqatan nima zo'r programmalarda narkomanlardan faqat tashqi ko'rinishdan qarab ichkari nima birlashadi, bilasizlarmi? Bir endi bizani siyosat va davlatda sizlar narkomanlarni ko'rmaganlaringa men bir aminman. Xudoga shukr, shunaqa bir joyda yashaymiz. Lekin ko'pincha narkomanlar nimadan o'ladi, bilasizlarmi? 99%da pevidozdan o'lishadi. Endi pevidoz bu narkoman asotsialniy tip. Unga hayotda hech kim qarz bermaydi. Hech kim qo'lini bermaydi. Onasini televizorni ham sotib olgan. Tog'asini kidat qilib olgan. Umuman sinfdosh, do'st, qarindoshi hech narsa qolmagandi bu odamda. Lekin har kuni doza topadi. Har kuni doza topadi. Shu doza topib o'lib ketadi shu bola. Nimaga? Chunki odam har kuni ertalab turganda kechgacha taxminan 24-26 ming solution решение qiladi, xavol qiladi. Turganda ko'zimni hozir ochaymi, 5 minutdan keyinmi? Kofe ichib keyin tishimni yuvaymi yoki tishimni yuvib keyin kofe ichaymi? Naskini bunaqasini kiyaymi, kichkinasini kiyaymi? Qanaqa ko'ynikki, qanaqa sochlari, qachon chiqiy, mana shunaqa har xil usulda 25 ming marta qarorlar qabul qiladi. Lekin oddiy odamda 90% qarori bemaqsad. Bemaqsad. Farqi yo'q qanaqa uydan chiqishi misolida nima farqi bor deydi. Hozir tushuvmi yuvamanmi yoki yuvmaymanmi? Tufli kiyamanmi, krossovka kiyamanmi? Nima farqi bor? Lekin narkomanda bunaqa energiya yo'q. Bu bunaqa har kuni har bir qarori dozaga olib keladimi, olib kelmaydimi? Ko'zimni ochsam doza keladimi, yo'qmi? Mana odamlar uchrashsam maqsadimga erishamanmi, yo'qmi? Uni oliy, katta bitta maqsadi bor. Sizlarda unaqa maqsad yo'q. U chunki u maqsadga erishmasa o'lib ketishi deb o'ylaydi. Lekin maqsadga erishib bo'ladi, shu bola baribir. Har kuni shu ishq bilan, peshin bilan shu odam yuradi, ularda bir ko'zida energiya yo'q deb o'ylaysiz, deb naqa takoy mutni vzglyad deyishadimi? U nimaga? Siz qiziq emassiz, doza keltirmaysiz-da. Lekin sizning gapingizda, nutqingizda maleyshi bitta anaqa bo'lsa, menimcha shu odamni hozir kiydirsam bo'ladi. Shunaqa energichni bo'lib qoladi. Keyinni oladi-da i nima qiladi? Shu maqsadga erishishni ushlardan o'rgansalaring agar.